Assalomu alaykum, klub maydon obunachilari. Sizlar bilan bo'lishgim keldi. Bugun 30 aprel, xudo xohlasa. Soat illari 17:13 daqiqa o'tdi. 2026 yil. Hozir обед gacha terib berib yubordik. Hozir обед dan keyin qolganini ham terib qo'yinglar deyapmiz. Qolganini terib qo'ydik, xudo xohlasa. Mana, inshaalloh, bitta ko'ringlar, bitta. Ishim zo'r, a? Bu yerda hamma sortdan bor, aralashtirganmiz. Burana, Albion, Kabrilla, Malga, hammasidan bitta bor. Ajratib bermay qo'yinglar, hammasini olaveramiz. Подряд iga 30 ming so'mdan hammasiga sanaymiz dedi. Mayda katta aralash terib tashladik. Hali отдельно maydani, отдельно yiriklarni qildik, lekin просто mayda katta qildik. Yoqqan bo'lsa videolarimiz, laykni bosib, bizni qo'llab-quvvatlab qo'ysaring. Inshaalloh, xudo xohlasa. Hammadan ishlaringga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.